8. qism. Farhod Gulnoziyaga azaldan bundoq muomala qilib boqmagan edi. Har qatim Gulnoziyaning ko'ngli yerim bo'lganda, uningga tasalli berib, ko'nglini avundiratdi. Amaliyotda Farhod uningga hamroh bo'lmadi emas. Har hafta oxirida vaqt ichidan vaqt chiqarib uningga hamroh bo'ladi. Uningga madad beradi. Uning ko'nglini ko'tarishga tirishadi. Aram olmagan kunlarda uningga kundagidek telefon qilib holini so'raydi. Lekin Gulnoziyaga bu yetarli bo'lmayotdi. Hadislar tuxumdan tik undirib, uni behli harg'izib o'tib boradi. Shundaqdimi u sabrchan bo'lib kelgan edi. Ammo bugun Farhodni bilmaydigandek bekordan bekor o'zini ham boshqalarni qarlab yurishni qabul qilolmadi. Farhodning xiyolicha Gulnoziya yolg'iz o'tirib o'zi ustida, bo'libmi burunqi muhabbatli kunlar ustida obdan o'ylanib, o'zining kayfiyatini tanishib olishga muhtoj edi. Farhod ketgandan keyin Gulnoziya birdam o'tirib, orqadan pangida yig'laverdi. U yurtga qaytib kelishdan ilgari, garchi nurg'un xafaliklarni tortib, nurg'un uvalchiliklarga uchirgan bo'lsa-mu, Farhoddan gumonlanib boqmagan edi. Ammo hozir Gulnoziya ishsiz, Farhod bo'lsa xizmatga tushib bo'ldi. Yana kelib Dilmira bilan bir maktabda. Gulnoziya Farhod bilan haftada bir qatim ko'rishgan bilan, ular har ikkilisi kunda necha vaqt bir-biri bilan ko'rishib turdi. Farhodni demagandimi, Dilmiraning Farhodga ko'ngli bor. U bunday fursatlarni qo'ldan berib qo'yarmi deb o'ylab, ichini qurut qochilgandek beorom bo'lib ketayotdi. Nemishqidir ko'z oldiga Dilmiraning Farhodga kulib turib, erkilab gap qilayotgan, Farhodning uningga o'tliq biqib so'zlarini tingshayotgan, ikkisining ishxonalarda erkin azoda o'tirib paranglashayotgan. Kechlari Farhod ishxonada topshiriq tekshirib o'tirganlarda Dilmiraning uning oldiga qiziq bir istakan choyni qo'yib, uningdan ko'ngil so'rag'inini, Farhodning Dilmiraning o'ziga ko'ngil bilishlaridan erib, astag'ina uning qo'llarini tutayotganligi degandek ko'rinishlar kelib olib, behli asablandi. Ko'nglaning ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq deganidek, men hozir uning yenda bo'lmasam, kundala qishida turgan, uning ustiga o'tira maktabdan tortib yaxshi ko'rib kelgan odam, uning atrofida parvona bo'lib yursa, uning ko'ngli bilinmaydi degani bo'lsinmi? Men Farhodga ishondim degan holatdami Dilmiraga ishonolmayman. Ammo Farhodning bugungi pozitsiyadanmi Dilmira tarafga ig'ib ketganligini ko'rib olish tas emas-ku. Bo'lmasa, nahadagi bir qiz uchun menga mushundoq azor beramadi deb o'yladi. U o'zining oshirayotganligini butunlay unutib, hamma gunohni Farhod bilan Dilmiraga ortib mushundoq o'ylagan sari uning kayfiyati o'ngshilish tugul texmi bak asabiylashib ketayotdi. Gulnoziya har kungi suhbatdan keyin Dilmiraning zahar yutsimi, har kuni qil arg'amchida nachirat darg'a esilib azoblansimi, ammo yanala Farhodning baxti uchun qurbonlik berib kelayotganligini bilmaydi. Balkim Gulnoziya Dilmira bilan Farhod bir maktabda emas bo'lgan bo'lsa-mu, bunchalik azoblanib ketmas bo'lg'aydi. U imtihondan o'tolmay qolganligi, uning ustiga Dilmira bilan Farhodning bir maktabda ishlab qilishi qo'shilib, uningda bir xil ansirash, umidsizlik paydo qilgan edi. Farhodning hozirgi kayfiyatimi Gulnoziyadan qilishmaydi. U faqat Gulnoziyani imtihondan o'tolmay qolg'ashqila ashundoq kayfiyati turuqsiz bo'libdi deb o'ylaydi. U Dilmiraning o'ziga ko'ngil borligini bilmaydi. Dilmiraning Gulnoziya bilan ko'rishganligini asla bilmaydi. Chunki ayni chog'da Gulnoziya bu ishlarni Farhodga deb yurmagan edi. Shundoq bo'lg'achqa Gulnoziyani faqat hozir bekor o'tirib qolg'achqa shu ishni qabul qilmayotdi. Shu sababdan mushundoq sapra tarsa bo'lib ketyotdi deb o'ylab, Gulnoziyaning psixikasini ojiz, bardoshlik berish iqtidori tuvangan deb o'ylab qoldi. Farhodning xiyolicha bu yil o'tilmagan bo'lsa, kelar yili qayta sinab boqsa bo'ladi. Bumi aplashmay qolsa, o'z oldiga ish tepib ishlasa bo'laverdi-ku deb o'ylaydi. Farhodning bir singlisi bor bo'lib, bu qiz oliy maktabda o'qib kelgandan keyin muqim xizmat qilishni xohlamay, shahardagi katta bir savdo saroyidan ish tepib ishlayotdi. U
bu savdo saroyining arziyat bo'limida ishlaydigan bo'lib, qiladigan ishi unchalik bek ig'ir emas edi. Sanasi savdo saroyining til o'tkilidan tamoman o'talaydi. U tehi savdo saroyining ba'zi turlari bilan hamkorlashib kelgan savdo atratlarga shahardagi dağınıq tarixi o'rinlarni, yerlik mahsulotlarni tunishtirib, ularga sayohat yetakchisi bo'ladi. Uning xizmati bir qadar erkin edi. Arziyat ishxonasi demaklik bilan ba'zida bir kunda necha arzlarni bir taraf qilgan bilan ba'zida kunlab oldiga birmi odam kirib qolmaydi. Ishga tushadigan, ishdan tushadigan, orom oladigan vaqti qarorliq edi. Kech kunduzlab ishlaydigan, bayram kunlari semini qo'shib ishlaydigan ishlar yo'q edi. Maoshimi muqim xizmat qildiganlarning maoshi bilan o'xshash edi. Bu yerning texnik ta'minotlari yaxshi bo'lib qolmay, taraqqiy qilish fursati va bo'shliqi bor edi. Ba'zida texnik sanasi Farhodni o'zi turgan o'ringa taklif qilib qo'yatdi. Ammo Farhodning yuragida yosh xonchilarni tarbiyalab yetishtirish o'ti kuchli bo'lg'ashqa, uning gapiga kulib qo'yatdi. Farhodning nazarida muqim xizmat unchalik bek muhim emas edi. Texnik erkin xizmatda odam o'zidagi yoshirin talant iqtidorlarni qizib chiqarg'ali, o'zida bor bo'lgan aloyidliklarni joriy qildirg'il bo'ladi deb o'ylaydi. Ammo Gulnoziya undoq o'ylamaydigan o'xshaydi. Xizmat ishida o'g'illar bilan qizlarning qarashida haqiqatan zo'r farq bor ekan. Hey, menmo sal savrchanroq bo'lgan bo'lsam bo'pti ekan. Agar u vaqtliq bo'lsa-mo, bir xizmat qilgan bo'lsa, ortiqcha ishlarni o'ylab yurmas bo'lg'aytimikin. U shundoq o'ylaganicha ata Gulnoziya bilan ko'rishib, savrchanlik bilan uningga tushuntiray deb o'yladi. Atsi Farhod Gulnoziyaga telefon urib, uni tushlik tomoqqa taklif qilmoqchi bo'ldi. Gulnoziya Farhoddan telefon kelganligini ko'rib, shunchalik xushal bo'lib ketdi. U qo'liga telefonni oldi-yu, ammo Farhodning tunugun o'zini tashlab qo'yib ketganligi yodiga kelishi bilan ulanish kuniksini bosmay telefonga qarab turdi. Farhodning qayta telefon berish natijasida oxiri telefonni oldi. Ammo qo'lqiga tutib gap qilmay turdi. Telefondan Farhodning jarangliq qiz qalbini larziga soladigan ovozi keldi. Teshik munozi. Qozonning texi ochiq yonmabdi-da. Xafa bo'lma jonim. Bir gap qilib mening ko'nglim ozroq tinsin. Bulamda umuqim, dedi Farhod Gulnoziyaning bir eg'iz gap qilmay turganligiga qarab uni erkilatib. Gulnoziya kulib etdi. Shuning bilan Farhod uningga tushlik tomoqni birga yeyishni, ko'rishadigan o'rinni aytib, Gulnoziyaning ma'qulligini olgandan keyin telefonni qo'ydi. Ular Anarxon test tomoqxonasining ayrim xonasida bir-biriga qarashib o'tirib tomoq yeyishayotdi. Ammo Gulnoziya bugun mutazo ichilmay o'tadi. Tamoqlar bir-aqur yeyilib bo'lingandan keyin Farhod eg'iz ochdi. Nazi, sizning bir planingiz bormi? Gulnoziya qandoq plan demoqchisiz degandek uning lapida qardi. Men deyman, siz kelagilik imtihon vaqtigacha vaqtliq bo'lsa-mo bir yerda ishlab beqishni o'ylashib baxtingizmi? Yo'q, mening hozircha hech yerda ishlagim yo'q. Ishlaganlarni ko'ryapmiz. Bir yerda müngiz quloqlar teshib chiqmabdi-ku. Gulnoziyaning bu gapini anglab, Farhodning g'ojida ochiq keldi-yu, ammo yanala o'zini tutib oldi. Ajoyib chaqchaqchi bo'lib ketyapsiz, Jumo, dedi Farhod Gulnoziyaning qo'pol aytgan so'zlarini chaqchaqqa jo'rib. Hozir sizga chaqchaq qilayotgandek ko'rinayotam-da. Chashqonga qiyin. Mushukka o'yin bo'lyapti-da shu topda. Hay, undoq emas Nozi. Mana shu sizni xushal bo'lsin deyapman. Mana shu sizni bir yerda ishlab baqsa, ko'ngli yerim bo'lgan ishlarni ozroq o'ylasa xushal yuramikin deb deyapman. Odamning ko'nglini bunda xato tushunmang, ha. Og'zingizda bundoq deganingiz bilan ko'nglingizni nima o'ylayotganligingizni kim biladi? Siz meni bir yo'lga sep qo'yib, o'zingiz bilgancha ish qilib yuramsiz, texi. Men hozir bekor qilib, sizning ichingizni siqib etdim. Sizga erkak yarash fursat bermayapman. Shundaqmi? Bundoq yasalmalik qilib nima kepti? Ko'nglingizni nemish bo'lsa, men aytavering. Men qabul qila olmayman. Bundoq ta'tirlik qilmasangiz qandoq? Acaba siz meni tushunmaydigan yerda emas-ku. Tunugimi amasli bir gaplarni qilib yuryapsiz. Siz nimishqa ikkimizning ishiga boshqalarni aralashtirib oldigansiz. Undoq qilmang, jinim Nozi. Men sizni azaldan bekor qoldi deb o'ylab baxmadim. Bekor qolgan bo'lsangiz hech gap yo'q.
Boma balkim ikkimizga nisbatan bir sinoqdir. Mushu vaqtingizdan foydalanib, ko'nglingizni orom oldirib olsangizmi bo'ladi? Yoki zerikib qolsangiz, bir ish deb qilsangizmi bo'ladi? Amaliyotda sizning ishingiz o'xshashli mening ishim. Siz hargiz ortiqcha ishlarni o'ylamang. Bo'lamdi. Gulnoziya balkim yana degan gapni yana daversak, ko'ngil og'riqidan boshqa ish bo'lmaydiganligini pamlab qolgan bo'lsa kerak, boshqa gap qilmadi. Bugungi suhbatmo bir xil ko'ngilsizlik ilkida oxirlashdi. Farhod Gulnoziyaning nemishqa bundoq g'alati bo'lib qolganligini o'ylab ketolmaydi. Yoki Gulnoziya sababini aniq degili unmaydi. Hadisa Farhodni heli u yoqdan, heli bu yoqdan sanjib olib, har ko'rishganda dilini bir qatim og'ritib yuratdi. Moshundoq ko'ngilsiz yurgan kunlarda Gulnoziyalarning uyiga hammasi Oyitlaxon mehmon bo'lib keldi. Oyitlaxon Gulnoziyaning cho'ng bo'lgancha rang tuzab, texmi chiroyli bo'lib ketayotgan turqiga qarab suyunib kuldi. Lekin Gulnoziya to'liq ruhsiz edi. U hammasi bilan ko'rishib olibla yotoq uyga kirib ketdi. Oyitlaxonning singlisi, ya'ni Gulnozning opasi Gulnarxon bilan choy ichgach paranglashib o'tirdi. Ular paranglashib o'tib, parang temisi Gulnoziyaga markazlashganda Gulnarxon ig'ir xursindi. Nima bo'lding singlar? Nimachi ig'ir o'xtatsiz? Nemisni day acha. Mushu Gulnoziyaning ishi beshimizni qattiryotdi. Qandoq bo'ldi? Bu qiz imtihondan o'tolmadi. O'zingizmi ko'rdingiz? Xuddi ro'yi chiqib ketgan odamdek yuriydi. Biz onunğa ko'p tasalli berdik. Onunğa besim bo'ladigan gaplarni qilmadik. Nemish qilishni xohlasa, shuni qilsin deydik. Lekin bu qiz nimani o'ylaydi ekan tang? Yotoq uyga bekinib olib, ashundoq yurgan. Voy boy. Bir qatim o'talmaganga bunchalik qilish ketamdi. Bizning qo'rolik qo'shni ayolning qizi oda 2 qatim imtihon berib o'talmay, keyin to'y qildi. Bolalikmi bo'ldi? Ikkinchi bolasi tug'ilib, 3 yoshga kirganda yana bir qatim qayta imtihon berib edi. O'tib ketib, hozir qaysidir bir nayining to'liq o'tir maktabida ishlayotdi. O'qigan odam degan yerda qolmaydi. Oltin degan to'pig'i ko'mib qo'ysimi yanala oltin. Hozirgi yoshlarni ozroqla ishqa yo'liqsa mo'shundoq bo'lib ketgan. Hozirgi jahonda kimning g'amini yeb o'tirdi deyman. Oliy maktabda bular nimani o'qib keldi ekan tang? Asta o'zini tepib, o'zi uchun boshqa turish kerak-ku. Bunda qilib yursa, o'zila emas, uning atrofidagi odamlarni ansirtib qo'ymamdi deyman. Shuni dang acha. Lekin bu qizning qo'liga undaq gaplar kirmayotdi shu. Bizmi hech qanday qilishimizni bilmay qoldik. Aytsig'u oliy maktabni bitirib kelibla, beshimizni saqaytgan edi. Lekin balalarning kichik deb ko'ziga qaragancha, bu qiz mushunda qilib yuriydi mana. Bo'pti, singlim. Sizlarmi bak ko'ziga kirmanglar. Kallisdan o'tganda o'zligidan o'ngshilib qolar. Ağaçsal şundaq tarzda paranglashib, mo'nib qo'yishdi. Oyitlaxon bugun Gulnarxonlarning uyiga yana keldi. Bu qatim u shundaq xushal ko'rinadi. Gulnarxon ağaçsining nimaga bunday xushal bo'lib ketganligini so'radi. Nimaga xushal bo'lib ketdim singlim? Shu nazik qizimiz uchun bo'lmamdi. Gulnarxon ochamdagi Gulnoziyaning xizmat ishi to'g'riliq boshqa turgan bo'lsa, shu ishni davotamdikin deb o'ylagan edi. Lekin kutmaganda Oyitlaxon boshqa bir gapni qilyotdi. Taqdirning chaqchiqi nomli ko'p qismliq ovozliq asarning 8-qismini anlatdik.